Azzülillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyhi ve rahmetullahi ve aleyhi. Misvak. Bana misvak işletişliğimiz ağızda bo'ladigan holat, ağızda bo'ladigan tamlar, ağızdagi o'zgarishlar, ağızdagi buzilishlarda xudo xolasa 100%ga 100% nima deymiz, asvejash, chiroyli holatlarda o'z holatiga keltirib qo'yadi. Ağızdan hid kelishligi nimadan? Bunday bilamiz, ko'p odamlarda kunda yuvib yursa ham hid kelib turadi. Ağızdan hid kelib turadi. Bu nimadan deyiladigan bo'lsa, biz ağızda issiq sovuq qolamiz. U yerda qon aborotdan chiqib qoladi. Shuni evaziga hidlanish holatlari kuzatiladi. Mulklardan keyin tarnay, og'iz, qisqasi lunch. Qaysi sistemamizda sovuq o'tish darajasi yuqori bo'ladigan bo'lsa, u yerdan o'ziga yarasha hid ta'm kelib turadi. Endi hozirgi kunda hali nima deymiz? Hamma yo ximika to'p ketib qoldi. Odamlar yopishib olgan ximika, uning ustiga mana bu marojnalarni ham shu darajada qilib berishyaptiki, arzoni deydi, bola bechorani qo'liga 500 so'm pul beradigan bo'lsa, borib muz marojna olib yeydi. Bilyapsizlar-a? Muz marojna yozi bilan qo'rida bir ximika tiqib qo'ygan yo sarg'atirib qo'ygan oddiy muz xolosda u. Yo bir boshqacha qilib qo'ygan, ko'kartirib qo'ygan muz marojna deydi. Bun bilan nima bo'ladi? Og'izda shunaqa sovuq o'tishlik darajasi yuqori bo'ladi. Og'iz hidlanish holatlari kuzatiladi. Endi katta odamlarimizda ham ko'p holatlarda mana har xil narsalar chekadigan boshqa bir yomon odatlarga o'rganib qolgan insonlarimizda ham bu narsalar o'ziga o'rganib qolgan, o'ziga bilinmaydi, tashqaridagi odamga bu narsa sezilib turadi. Ichkilikka ruju qo'ygan odamlarimiz, u og'zidan sasib turadi. Nos chekkan odamlarda ham sasib hid kelib turadi, o'zi uchun bilinmaydi, o'zi uchun yoqimli. Nimaga desa, o'rganib qolganda bu narsaga. Keyin undan tashqari doim shunday olib yuradigan odamlarda ham hozir aytganimizda issiq sovuq qolishlarda evaziga hid kelib turadi. Endi hidda zumra pastalar, nimalar ishlatilinadi, u hid ketmaydi. Pichadan keyin yana o'sha holat, o'shunday holatda yana nima inson nima qilib tura oladi? Nima deymiz? Ketkiza olmaydi-da bu narsalar. Bu narsani hidni ketkizishligiga alhamdulillah misvak nihoyatda bir katta rol o'ynaydi. Tushuntirdimmi? Misvak. Endi xronik hid bo'lib qolgan odamda misvakdan qanday foydalaniladi deyiladigan bo'lsa, bunday holatda shunday qilinish kerakki, asal bor-u, toza asal olinadi. Lab, lunch, lab ochilib turib, tishni orasiga, mut tomonga ozgina-ozginadan surtib qo'yiladi. Deta bir 20 minutcha turiladi. 20 minutchada sorilib, o'sha asalda ta'mi insonning og'zidan ancha ketib qoladi. Endi undan keyin nima qilinadi deyiladigan bo'lsa, shundan keyin misvak ishlatiladigan bo'lsa, o'zi misvak asvijashi, lekin xronik bo'lib qolgan o'sha og'izdan hid kelishlarga o'shunday holatlarda kuniga 3, 4, 5 martadan ishlatib turiladigan bo'lsa, sanoqli bir 21 kunga qolmasdan, xudo xolasa, o'sha narsalardan, og'izdan kelib turadigan hidlardan qutulib oladi. Tushuntirdimmi? Oldin ozgina asal bilan mulk, lunjlar, og'izlar bir qator nima qilinadi, ishlov beriladi. Bir 20 minut, bari yana yarim soat, o'sha asalda nimasi ta'mi ketkinga to'g'ri. Ketgandan keyin xudo xolasa misvakdan astoydil ishlatilinadi, xudo xolasa o'sha narsani tezda bartaraf bo'ladi. Tushuntirdimmi? Endi oddiy holatda ishlatishligimizda ham insonni og'iz holatida hid bo'lishlik bo'lmaydi. Misvakdan o'zi misvakni o'zidan kelib turadigan shirin hidi kechkachalikkacha yo bo'lmasa keyingi taom iste'moligacha o'zini saqlab turadi. Hozir eng zo'r haligi dizataralar deymizmi, nima deymiz, bir narsa o'ziga sepadiganlar bor-ku. Hid darajasini u daraja ushlamaydi, pichadan keyin yo'qolib ketadi, bilamiz. Lekin
bu misvaydiki bo'ladigan bo'lsa, kechgacha ham Xudo xohlasa Alloh taolo turadigan qilib qo'ydi. Bir inson bilan muomala muloqotga kirishadigan bo'lsa ham og'izdan Xudo xohlasa shirin hid kelib turadi. Tushuntirdimmi? Yaxshi savol bormi bu sizda? Yaxshi, assalomu alaykum va rahmatullohi.